O'runov yoshini kichraytirga MOFA rahbari javob berdi. OFA direktorlar kengashi raisi Rostislav Morsakulov Sport 24 muxbiriga bergan intervyusida Spartak yarim himoyachisi Oston O'runovning yoshi haqida o'z fikrini bildirdi. Sergey Nikolayevich hissiyotli inson. Bunday fikr uning xayoliga qayerdan kelganini bilmayman. Biz O'runovni ancha vaqt kuzatdik. U qanday qilib pasportdagi yoshini kichraytirib olishi mumkinligini tushunmayman. Uni O'zbekistonda anchadan beri bilishadi. Undan tashqari kechirasiz, O'zbekiston qoloq mamlakat emas. Bu jiddiy mamlakat. U yerda pasportni qalbakilashtirish jinoyat. Assalomu alaykum hammaga. Men Humoyi To'xtamurodov, MMA sport ustasiman. Juda ko'pchilikdan savol tushadi, jismoniy holatimni qanaqa qilib yaxshilasam bo'ladi deb. Sofsavdo internet magazinida 100% garantiyali sport tovarlari, protein, gainer, BCA, aminokislota, masalan, charchaganingizda vastanavleniya qayta formani tiklash uchun Alhadaya qora sidana kapsulalarini xarid qilishingiz mumkin. Kim vesini oshirmoqchi bo'lsa, ozmoqchi bo'lsa, soch soqolini o'stirishni xohlagan akalarimizga minoksidil o'zini maxsus apparati bilan birgalikda sotib olishlarini tavsiya qilaman. Agar siz Sofsavdo internet magazinidan biror bir narsani xarid qilgan bo'lsangiz, u sizga foyda bermasa, Sofsavdo internet magazini sizlarga 100% qilib pullaringizni qaytarib beradi. Real o'yinchilari jamoa kubikdan chiqib ketgandan so'ng o'tkazilgan ilk mashg'ulotda Zidanning nutqidan hayron qolishdi. Real Ispaniya kubigi saralash bosqichi doirasida Alkayanodan uchralgan mag'lubiyatdan so'ng ilk mashg'ulotini o'tkazdi. Markaning xabariga ko'ra, ba'zi futbolchilar bosh murabbiy Zinedin Zidandan jiddiy tanbihlar kutishgan, ammo fransiyalik mutaxassisning jamoa bilan suhbati 2 daqiqadan ham oshmadi va Zidan xuddi matbuot anjumanida aytgandek, bu mag'lubiyat sharmandali emasligini ta'kidladi. Murabbiyning bunday xatti-harakati va gaplardan ayrim o'yinchilar hayron qolishdi. Qaror qat'iy. Barsa Messining jazosini yengillashtirilishidan umid qilayotgan edi, biroq Ispaniya Qirollik futbol federatsiyasi kataloniyaliklarning argentinalik futbolchining 2 uchrashuvga diskvalifikatsiya qilish to'g'risidagi apellyatsiyasiga rad javobini bergan. Shu tariqa Messi Ispaniya chempionatining navbatdagi LCga qarshi kechadigan uchrashuvini o'tkazib yuboradi. Futbolchi jazoning birinchi qismini Carnellaga qarshi saralash bosqichi Ispaniya Kubogi o'yinida qatnashmagan holda o'tab bo'ldi. YaSports FIFA 21 taqdim etgan yilning eng yaxshi jamoasida kimlar bor? YaSports FIFA 21 yilning eng yaxshi jamoasini tanishtirdi. Ushbu tarkibdan Cristiano Ronaldo super mavsum o'tkazgan Lewandowski va PSG yulduzi Mbappe'lar o'rin olishgan. Ajablanarlisi, bu yerdan Messiga joy topilmadi. Tarkib: Cristiano Ronaldo Juventus, Robert Lewandowski Bavariya, Kylian Mbappe PSG, Bruno Fernandes Manchester United, Kevin De Bruyne Manchester City, Yozua Kimmich Bavariya, Alfonso Davies Bavariya, Sergio Ramos Real Madrid, Virgil van Dijk Liverpool, Trent Alexander-Arnold Liverpool, Manuel Neuer Bavariya. Lampard: Men ahmoq emasman va umuman quloq solmayman. Chelsea ustozi Frank Lampard o'zining kelajagi haqidagi mish-mishlarga izoh berdi. Ma'lumki, muvaffaqiyatsiz natijalar sababli Angliyada Lampardning iste'fosini kutishmoqda. Men mish-mishlarga e'tibor bermayman, shuningdek ijtimoiy tarmoqlarni ham varaqlamayman. Top klublarning murabbiylari turli xil bosimlarga duch kelishini bilaman. Men ahmoq emasman. Men uchun mish-mishlar ahamiyat kasb etmaydi, dedi Lampard. Neymardan yubiley. Bu o'yin braziliyalik uchun 100-chi rasmiy bahs sifatida qayd etildi. Bu vaqt mobaynida u 61 marta La Liga, 25 marta Chempionlar Ligasida, 6 marta Fransiya Kubogi, 2 marta Fransiya Super Kubogida parijliklar libosida maydonga tushgan. Ma'lumot uchun, 2017 yildan beri PSG'da o'ynab kelayotgan braziliyalik yulduz ushbu mavsumda Fransiya chempionatining 8 uchrashuvida maydonga tushib, 3 gol urdi va 4 gol uzatma muallifiga aylandi. Muyularni qo'yib yubormaydi. Manchester United Angliya Kubogi, Yevropa Ligasi va Premier Ligada kurashni davom ettirmoqda. Axel Tuanzebe va Brendan Uilmes ham taxminiy ravishda jamoada qoladi va ijaraga berilmaydi. Shuningdek, klub Jesse Lingardni ham hech bo'lmaganda mavsum oxirigacha qolishga ishontirishga umid qilmoqda. Ma'lumot o'rnida Qizil Iblislar 19 uchrashuvdan so'ng 40 ochko to'plagan holda APL turnir jadvalda peshqadamlik qilib turishibdi. Maradonaning shifokori: Afsonaning o'limida gumonlanuvchilar ro'yxatiga kiritildi. Doktor Loki bir qancha hujjatlarda Maradonaning imzosini soxtalashtirganligi aniqlandi.
Maradona'ning o'limini tekshirayotgan San-Isidro prokuraturasi shifokorning idorasi va uydatinti o'tkazish jarayonida dalillarni qo'lga kiritgan. Soxtalashtirish fakti xattotlik tekshiruvidan so'ng tasdiqlangan. Shunday qilib, Leopoldo Luki Argentina va dunyo futbol afsonasining o'limida gumon qilinuvchilar ro'yxatiga kiritildi. Kuman: Barcelona futbolchisi sifatida penaltilarni noto'g'ri amalga oshirish mumkin emas. Kataloniyaning Barcelona bosh murabbiyi Ronald Koeman Ispaniya kubogining saralash bosqichida Cornelia jamoasiga qarshi uchrashuvda amalga oshirilmagan ikkita penalti haqida fikr bildirdi. Tarkibimizda gollar uradigan futbolchilar bo'lsa-da, men buni tushunmayapman. Balki bu qo'rquvdir, lekin to'g'risini aytganda buning sababini tushunmayman. Barcelona futbolchisi sifatida bitta o'yinda ikkita penaltini noto'g'ri amalga oshirib bo'lmaydi. Bu jiddiy emas, dedi Koeman. Barcelona futbolchilari joriy mavsum 5 marotaba 11 metrli jarima to'pini noaniq bajarishdi. Messi, Griezmann, Martin Braithwaite, Miralem Pjanic va Usmon Dembelelar xato qilishdi. Barsa Setyenga tovon puli to'lamoqchi emas. Klub murabbiy ishonchini oqlamadi deb hisoblamoqda. Barcelona jamoasining sobiq bosh murabbiyi Kiki Setyen bilan ishdan bo'shatilganligi uchun tovon puli to'g'risida kelisha olmadi. Tomonlar sudga murojaat qilishadi. Kataloniya klubi murabbiy ishonchini oqlamadi deb hisoblamoqda. Cadena Ser radiosining El Larguero dasturida Barsa Setyenni ishdan bo'shatilganligi to'g'risida xati bor. Klub 15-sentyabr kuni Setyenga xat yuborgan. Hatto mutaxassisning jamoani boshqarish uchun kerakli malakaga ega emasligini isbotlash uchun bir qancha sabablar keltirilgan va klub tovon puli to'lash uchun sabab yo'qligini ta'kidlagan. Barsa Setyen jamoa boshqaruviga kelgandan keyin ularga jamoaga bergan va'dalarini bajarmaganlikda ayblanmoqda, ayniqsa futbolchilarning o'yini va uslubida. Jamoada haqiqiy yetakchining yetishmasligi haqiqatdir. Chunki uchrashuvlar va mashg'ulotlar paytiga ikkinchi murabbiy javobgar bo'lib tuyuldi. Siz emas, deb ta'kidladi Barsa. Barcelona Setyenga jamoani qabul qilganda klub La Ligada yetakchi bo'lganligi, ammo chempionlikni qo'lga kirita olmaganini ham eslatgan. Genoa muxlislari Shomurodovdan o'zbekcha hat-trick talab qilmoqda. David Ibalardini boshchiligida va Eldor Shomurodov yetakchiligida hujumkor o'yin namoyish eta boshlagan Genoaning yashadigi muxlislari navbatdagi bahs oldidan o'z fikr mulohazalarini bildirishdi. Ayniqsa jamoa o'yinidagi ijobiy o'zgarishlar natijasida umid oshib borayotgan genoyalik ishqibozlar Shomurodovdan ko'proq gol kutayotganini yashirishmayapti. Xususan ular A seriyaning 19-chi turdan o'rin olgan uchrashuvda Eldordan Kalyeri darvozasiga ko'proq gol urishni talab qilyapti. An-anaga ko'ra jamoa muxlislarining navbatdagi bahs oldidan Eldor Shomurodov haqidagi fikrlarni e'tiboringizga havola qilamiz. Giuseppe Marzano: Mattia Destrosiz jamoaga qiyin bo'lyapti. Eldor Shomurodov va Gianluca Scamacca keyingi paytda gol urmayapti. Endi qariya Goran Pandevga ishonamizmi? Eduardo Cupello: Hujum chizig'ida jiddiy muammo bor. Destro jarohat oldi. Pandev endi safga qaytdi. Scamacca futbol o'ynashni unutib qo'ydi. Umidimiz faqat Shomurodovdan. Antonio Agri: Kalyeri bu mavsum rasvo o'ynayapti. Biz bu jamoani yakson qilishimiz kerak. Uchrashuvda Eldor Shomurodovdan A seriyadagi birinchi o'zbekcha dubla, hatto hat-trick kutamiz. Monika Mariotti: Pandev navbatdagi bahsgacha jismoniy holatini tiklab olishiga umid qilaman. Menga Eldor Shomurodov va Goran Pandev tandemi juda qiziqarli tuyulyapti. Franka Casaretto: Klubimiz yangi hujumchilar olish masalasini ko'rib chiqish kerak. Aksariyat hujumchilarimiz jarohatga moyil. Bunaqada Kalyari bilan Shomurodovning bir o'zi o'ynaydi shekilli. Andrea Rancolli: Shomurodov yana gol urishni boshlashi kerak, bo'lmasa u zaxiraga olinib, Destro va Pandev maydonga tushadi. Santino Scatriatti: Andrea Rancolli fikriga javoban. Pandev qarib qoldi, Destro esa jarohatga moyil, juda nozik. Biz tezroq yangi hujumchi olishimiz shart yoki hammasini Shomurodovning bir o'zi uddalashiga umid qilishimiz kerak bo'ladi. 18-inchi turdan keyin 15 ochko bilan 16-inchi o'ringa ko'tarilib olgan Genoa navbatdagi uchrashuvini 24 yanvar kuni o'z maydonida Kalyariga qarshi o'tkazadi. Bu uchrashuvda A seriyada qolish uchun kurashayotgan ikki jamoaning o'zaro raqobati bo'ladi.